Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, nehmaduhu ve nesta'inuhu ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudilla leh ve men yudlil fela hadiya leh. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz, muhterem ustazlar, aziz din kardeşler, namazhan eke üke, birodarlar. Alloh subhanahu va taologa hamd va sanolarimiz bo'lsin. Siz bilan bizlarni o'zining suyukli bandalari, mu'min bandalari qatorida qildi. Innalloha yuhibbul mu'minin. Alloh mu'minlarni yaxshi ko'radi. Ana shunda o'zi yaxshi ko'rgan bandalarga iymonni nasib qiladi. Siz bilan bizlarni mu'minlardan qildi. Allah iman beriş bilen birge, özünün beytige, özünün huzuruge siz bilen bizni yetiştirdi ki Allah'ın beytige gelip onun üyüde namaz okup, onge iltica kılış saadetige müşerref bulduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etkerler, mescidge gelgen kişiler Allah'ın ziyaretçileridir. Ziyaretçilerge ziyaret kılınuçinin qiladigan lozim bo'lgan qilishi qiladigan muomalasi esa faqat mag'firat bo'ladi deganlar. Kechirish bo'ladi, iltifot bo'ladi. Siz bilan biz Allohning baytiga kelib, ana shundoq Allohning ziyoratchilari sharaf ziyoratchilari bo'lish sharafiga muvaffaq bo'lib turibmiz ekan. Bu uchun ham Alloh subhanahu va taoloning o'ziga hamd va sanolar aytamiz. Avvalo mana shu o'tgan hayitlar bilan tabriklagimiz keladi. Alloh hayitlarimizni o'zi barakotli qilgan bo'lsin va kelgusi Ramazonlarga, yana Eid-i Ramazonlarga Alloh o'zi muvaffaq aylasin. Shu bilan birga siz mana shu biz uzoqdan turib, Toshkentda turib kuzatib turdik. Gohida oldin bir ikki kelganimizda ham masjidning bino bo'layotganiga ko'zimiz tushib, quvonib yurgan edik. Alhamdulillah mana bu yil masjid oxiriga yetib, xalqimiz xizmatiga topshirilib, mana shundoq go'zal bir shinam masjidda Alloh subhanahu va taologa bemalol xotirjamlikda ibodat qilish baxtiga muvaffaq bo'lib turibmiz. Mana shu masjid bilan ham hammalarimizga bu masjid muborak bo'lsin deyish bilan birga, xosatan mana shu masjid ahli bo'lgan Urgut aholisiga bu masjidni muborakbod etamiz. Parvardigor olam o'zining baytini, mana shu ibodat markazi bo'lib turgan bu masjidni yana ham xalqimizga bo'lgan barakasini ziyoda aylab, bu yerdan ilm ma'rifat ziyosi, Qur'on ziyosi butun o'lkamiz bo'ylab taralib turishini Alloh qiyomatgacha o'zi muvaffaq etsin, o'zi ta'minlasin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda aytiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Men Jabroildan so'radim, yer yuzining eng yaxshi joyi qayer?" Bu hadisning ba'zi bir qismini Jubayr ibn Mut'im rivoyat qilganlar. Allohdan so'radim, yer yuzida qayer eng muqaddas joy? Eng yaxshi joy qayer? Yer yuzining eng yaxshi go'shasi qayer va eng yomon go'shasi joyi qayer? Jabroil aytdi, dedilar Rasul akram alayhissalotu vasallam, yer yuzining eng yaxshi, Allohga mahbub go'shasi bu masjidlardir. Allohga ibodat qilinadigan makonlar, masjidlar mana bu joylar yer yuzining eng afzal joylari, eng muqaddas makonlari hisoblanadi. Yer yuzida eng yomon joylar qayer desa, eng yomon joylar bozorlar deyilgan ekan. Nega desa, odatda bozorda insonlar dunyo bilan mashg'ul bo'lib, Allohni unutishga ko'proq moyil bo'ladi. Albatta bu bozorga bormasin degani emas, lekin maqsad bu yerda shuki, inson bozorga zaruratan borsin. Lekin makoni masjid bo'lsin. U bozordan ko'ra masjidga ko'proq intilsin. Lekin tirikchilik zarurati albatta bozorga boriladi. Rasul akram alayhissalotu vasallam o'zlari ham bozorga borganlar. Payg'ambarlar hammasi bozorga borgan. Hatto mushriklar malomat qilishgan. Mali hazar rasul ya'kulu at-ta'ama va yamshi fil aswaq. Bu payg'ambarga nima bo'ldi? Qanaqa payg'ambar bo'ldi endi? Bozorda yursa, ovqat yesa deyishgan. Shunda Alloh oyat nozil qilgan. Sizdan oldingi payg'ambarlar ham yeb ichishar edi, bozorlarda yurishar edi.
Ana bozorlarga borish, bozor bilan mashg'ul bo'lish demak, payg'ambarlarda ham, payg'ambarlarning ham bir qaraganda sunnati, tirikchilik ma'nosida sunnati. Lekin agar Allohga mahbublik jihatini olinadigan bo'lsa, baribir Allohga eng mahbub joy masjidlar, Allohga odatan eng yoqimsiz joy bozor bo'ladi. Chunki bozorda insonlar Allohni unutishga moyil bo'ladi, masjidda esa Allohni zikr qilishga moyil bo'ladi. Ana shu ma'noda masjidlar yer yuzining eng muqaddas joylari, eng Allohga mahbub go'shalari hisoblanadi. Masjidlar İslom fiqhida masjid o'rni bir umr qiyomatgacha vaqf hisoblanadi. Mana tep-tekis yer, maydon, cho'l, shahar, vodi. Odamlar uy quryapti, yashayveradi. Lekin odamlar to'planib ma'lum bir joyni masjid qilishga kelishib, shu joyni masjid deb bino qilsa, yoki bir kishi sotib olib shu joy masjid bo'lsin deb o'sha joyni masjidga atasa, qiyomatgacha u joy masjid bo'lib qoladi. Uni boshqa narsaga o'zgartirish mumkin emas. Illo o'zgartirsa o'rniga boshqa joydan albatta o'rnini tiklab keyin o'zgartirish mumkin bo'ladi. İslom fiqhida, shariatida mana shu hukm ham masjidning makoni qanchalar ulug'ligini ta'kidlaydi. Bir joy, bir makon masjidga ataldimi? Qiyomatgacha u joy masjid bo'ladi, bo'lish kerak. Agar o'rniga boshqa bir yo'l tushib, boshqa zarurat bo'lsa ham, albatta o'rniga boshqa joydan masjid bino qilish kerak bo'ladi, chunki u Alloh subhanahu va taologa atalgan yer bo'lib qoladi. Masjid, masjidning sahnasi, masjidning hududi Allohga atalgan yer. Bo'ldi, bu joy qiyomatgacha ana shu ma'noda xizmat qilishi kerak bo'ladi. Masjidlar farishtalar hozir bo'ladigan makon hisoblanadi. Masjidlar Alloh subhanahu va taoloning nuri nozil bo'ladigan makon hisoblanadi. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam dedilar: qaysi bir jamoa Allohning uylaridan birida to'planib Qur'on o'qisa, Qur'on o'rganishsa, u yerga Allohning rahmati yog'adi. U yerni farishtalar qurshab oladi va Allohning sakinasi o'sha joyga nozil bo'ladi deganlar. Shuning uchun masjidlar ziyo tarqatadi. Masjid tarbiya makoni hisoblanadi. Masjidga kirgan odam nasihat eshitmasdan turib tarbiyalanishni boshlaydi. Nega? Modomiki qalbida iymoni bo'lsa, u Allohning huzuriga keldi. Alloh uning qalbiga albatta yaxshilikni soladi. Shuning uchun masjidga yuzlanib kelgan kishi o'z-o'zidan hidoyat sari yurgan kishi hisoblanadi. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam aytganlar: sizlarga gunohlarni yuvadigan amallarni aytayinmi? Deb turib, qiyinchilikka qaramasdan tahoratni mukammal qilish va uzoqligiga qaramasdan masjid sari piyoda borish yoki ulovda borish, qadam bosib borish. Har bir qadamni biriga gunoh kechirilsa, birida ikkinchisi darajat bo'ladi deganlar. Masjidlar bor, ana o'sha darajatlar, maqomlar siz bilan bizga muyassar bo'ladi. Masjidlar Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning hayotlarida ilk masjid payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam Madinaga kelmasdan turib qurila boshlagan. Makkada masjid qurish imkoniyati yo'q edi, chunki u yerda dinni oshkora qilish imkoniyati yo'q edi. Iloji yo'q edi. Madinadan ba'zi bir kishilar kelib musulmon bo'ldi, ansoriylar. Ular boriboq u yerda o'zlarida erkinlik bor edi. Ular masjid qurishni boshlashdi. Va hatto birinchi jumani ham payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bormasdan turib o'qishgan. Musab ibn Umayr roziyallohu anhu ga Rasululloh akram alayhisolatu vasallam Madinaga u kishini ustoz qilib yuboryotib aytganlarki, juma farz bo'ldi, lekin biz o'qimaymiz. Sizlar u yerda o'qinglar deganlar. Shuning uchun Rasululloh akram alayhisolatu vasallam hali Madinaga bormay turib, u yerda juma namozini Musab ibn Umayrning tavsiyasi bilan o'qilgan. Keyin Rasululloh akram alayhisolatu vasallam Madinaga borganlarida birinchi nima qilganlar? Birinchi Quboga tushib, Quboda o'zi 3-4 kun turganlar, dushanbadan jumagacha turganlar. Shu dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba 4 kun. 4 kun ichida birinchi qilgan ishlari nima bo'lgan? Quba masjidiga asos solish bo'lgan. Borib birinchi do'kon solmabdilar. Birinchi bozor ochmabdilar, yo boshqa ish qilmabdilar. Birinchi bo'lib nima qildilar? Masjid quribdilar. Juma kuni keyin Madinaga qarab yurganlar, Madinani hozirgi haram hududiga qarab yurganlar. Haram sharifga qarab, haram makon manziliga qarab, joyiga qarab. Yo'lda juma namozini o'qiganlar. O'sha joyga juma masjidi qurilgan. Rasululloh akram alayhissalom birinchi o'qigan juma mana shu juma bo'lgan.
Hicretten keyin hicretning birinchi haftasida, birinchi jumasida Rasululloh akram alayhissalotu vasallam sahobalarga juma o'qib berganlar xutba bilan. Xutba qilib juma o'qib berganlar va ana o'sha joyga hozir juma masjidi qurilgan. Borilsa Madinaga borganlar u masjidda namoz o'qishadi. Undan keyin yo'lda davom etib kelib Madina Munavvaraga kelib, Yaslibga kelib joylashdilar. Kelib birinchi nima qildilar? Rasululloh akram alayhissalotu vasallam o'zlariga uy qurishdan oldin masjid qurdilar. Birinchi kelib qo'nganda men bir joylashib olay, uyqu olay, uyqulib olay, keyin bir masjidni maslahatin qilamiz deganlar yo'q. Oldin masjid qurdilar, keyin yoniga o'zlariga hujra qurganlar. Bu ham Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning masjid qurishga bo'lgan amaliy ko'rsatmalari, e'tiborlari edi. Shuning uchun musulmon ummati qayerda bo'lsa, boriblar masjid qurgan. To'rtta musulmon bitta bo'lsa, bitta masjidi bo'lgan doim. Nega? Chunki musulmonlar jamoat bo'lib namoz o'qishga intilgan. Buyruq shu, ta'lim shu bo'lgan. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam masjidni o'zlari qurdilar, keyin masjid qurishga targ'ib qilganlar. Man bana masjidan fi sabilillah, banallohu lahu baytan fil janna. Kim bir masjid qursa Allohning yo'lida, unga Alloh jannatda alohida uy quradi deganlar. Bu bundoq narsa bo'ladi. O'zi jannatga kirish o'zi baxt. Shu jannatdan unga uy quradi degani nima degani? U ancha muncha gunoh kechirilib jannatga kiritiladi degani. O'zi jannatga kirishga loyiq emas bo'lishi mumkin boshqa amallar. Lekin jannatda uy quriladigan ish qilib qo'ydi u. Jannatda unga uy qurildimi? Endi u uy unga muntazir. Alloh uni Allohning karamiga to'g'ri kelmaydi. Uni unga uy qurib qo'yib, uni do'zaxda azoblash. Bu Allohning mag'firatiga olib keladigan amal degan. Odatda jannatga kiramizmi? Endi kirsak bitta qo'shimcha uy bo'lar ekan-da deb tushunib qolamiz. Birinchidan bitta qo'shimcha uy bo'lsa o'zi katta baxt bo'ladi. Birov sizni mehmon qildi, mana u mehmonxona sizga alohida deb mukofotladi. Bu alohida iltifot bo'ladi. Ikkinchidan Alloh unga bir uy quradi degani u boshqalarda yo'q uy bo'ladi. Masjid qurmagan kishilarga berilmagan uy bo'ladi u. Uning imkoniyati, uning go'zalligi, uning makonati u boshqa bo'ladi. Oddiy boshqa hamma jannatiylarga berilayotgan imkoniyat bo'lmaydi u yerda. U yerda undan imtiyozi bo'ladi. İmtiyozlisi bo'ladi. İkinci jihatdan Alloh unga jannatda uy quradi degani Alloh subhanahu va taolo uni jannatga kiritadi. Ana o'sha bashoratni anglatadi. Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning yana bir hadislarida kelganki, masjidga bitta g'isht qo'ysa ham deganlar. Bir butun masjid qurishga kimning imkoniyati yetmaydi. Masalan, hozirgi kunda masjidlarimiz juda katta. U masjidni bitta odam qurayotganlari ham bor. Bitta masjidni bitta odam qurayotgan sahovatli kishilar ham topiladi. Lekin jannatdan qasr bo'lish uchun bitta masjidni boshidan oxirigacha qurib berish ham shart emas ekan. Allohning karami keng ekan, agar ixlos bilan, muhabbat bilan, bor imkoniyat bilan masjidga xizmat qilib, bitta g'ish bo'lsa ham masjidga qo'yilsa, Alloh subhanahu va taolo unga jannatda bir uy bino qiladi. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam masjidni ana shunday obod qilishga buyurganlar va Alloh subhanahu va taolo masjidlarni baland qurishga ham izin bergan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam qurgan masjid juda baland masjid bo'lmagan. O'ta kamtarona masjid bo'lgan. Shifti xurmo navdalaridan iborat, ustunlari xurmoning yog'ochlaridan iborat masjid. Mana bu poli yeri mayda tosh bo'lgan. To'shak bo'lmagan. Gilam bo'lmagan. Bo'yra ham, hatto bo'yra ham yo'q. Oddiy mayda qumloq tosh bo'lgan. Mayda tosh. Ana o'sha joyda Rasululloh akram alayhissalotu vasallam bir umr namoz o'qib o'tganlar. Yumshoq joy bo'lmagan. Lekin shu masjidda payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam kechalari qoyim bo'lardilar. Hayotlarining asosiy qismi mana shu masjidda o'tardi. Bu masjid kichkinagina masjid, bir 300 ta 400 ta odam sig'adigan masjid bo'lgan. Katta masjid bo'lmagan. Lekin butun dunyoga İslam nurini taratgan markaz mana shu masjid edi. Mana shu kamtarona masjidda Rasululloh akram alayhissalotu vasallam dunyoning yarmiga hukmdor bo'ladigan bo'lgan sahobalarni tarbiya qilgan edilar.
Mana shu kamtarona masjiddan turib Rasul akram alayhissalotu vasallam butun insoniyatning hayotini inqilob qilib zulmatdan nurga olib chiqqan edilar. Mana shu kamtarona masjidda Rasul akram alayhissalotu vasallam sahoba ikromlarga Qur'onni ta'lim bergan edilar, dinni o'rgatgan edilar. Qadr kechasi haqidagi hadisda keladi, payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam qadr kechasi kuni deb taxmin qildik deydilar, deyishar sahobalar. Rasul akram alayhissalom aytdilarki, qadr kechasida men tush ko'rdim, qadr kechasida men loyga sajda qilaman deganlar. Keyin biz Rasul akram alayhissalotu vasallamning 21-chi yoki 23-chi kechada deydi sahobalar. Bomdod namozida kechasi bilan ibodat bo'lgan, bomdod namozida salom berib chiqayotgan paytda burunlari bilan peshonalarida loyni ko'rdik. Chunki kechasi yomg'ir yoqqanidan chiftdan yomg'ir o'tib masjid loy bo'lib qolgan edi deydi. Ana o'sha masjidda Rasul akram alayhissalotu vasallam namoz o'qib o'tgandilar. Hazrati Usmon roziyallohu anhu keyinchalik masjidni kengaytirib sharoitlarni yaxshilashga harakat qilganlar. Ungacha esa masjid ana o'sha holatda bo'lgan. Lekin Hazrati Usmon roziyallohu anhu masjidni naqshinkor g'ishtlar bilan devorlarini bezab shunaqa qilganda odamlar ma'lumot qilishni boshlashdi. Sen Rasululloh qilmagan ishni qilding deyishdi. Hazrati Usmonga suiqasd uyushtirilayotganda qilingan ayblardan biri mana shu bo'lgan. Shunda Rasul akram alayhissalotu vasallam Hazrat Usmon roziyallohu anhu aytganlar: "Men Rasul akram alayhissalotu vasallamdan eshitganman. Allohning baytini obod qilgan kishi kim Allohning baytini obod qilsa, unga hissa qo'shsa, uni qursa jannatdan bir uy beradi. Alloh unga alohida bir uy qurib beradi" degan hadislarni eshitganman. Shuning uchun shu ishni qildim deganlar. Va yana oyatdan dalil keltirgan ulamolarimiz A'udhu billahi minash shaytonir rojim fi buyutin adinallohu an turfa'a va yuzkara fi hasmu. Allohning uylari bor. Alloh u uylarni baland qilishga izn bergan. U yerda yusabbihu lahu fiha bil g'uduvi val asol. Ertayu kech erkaklar zikr qiladi, Allohga tasbih aytadi. Rijalun, ular qanday erkaklar? Mana shu joyda erkak rijal so'zi oddiy jins ma'nosida emas, balki mardlik ma'nosida ishlagan. Shunday mard erkaklar borki, ular kechayu kunduz masjidda Allohni zikr qilib tasbih aytishadi. La tulhihim tijara va la bay'un an zikrillah. Ular tirikchilik qilmaydi emas, qiladi. Ishini qiladi, ishini yuritadi, lekin tirikchiligi bozor uchari ularni Allohni zikridan chalg'itmaydi. Ana o'shanday erkaklar, mardlar Alloh baland ko'tarilishga izn bergan uylarda Allohni tasbihni aytadi, Allohga hamd aytadi deb Alloh subhanahu va taolo masjidlarni baland ko'tarishga izn berganiga ishora qilgan. Ana shu ma'noda keyin ulamolarimiz masjidlarni baland ko'tarishga, imkon qadar ko'rkam qilishga ruxsat berganlar va bu bugungi kunda yaxshi mustahsan amallardan sanaladi. Masjidning turishi o'zi Allohni eslatadi. Mana shu joydan o'tayotgan odam masjidni ko'rgandayoq behos Allohni eslaydi. Agar bir gunohga qo'l urmoqchi bo'lsa, masjidning minorasiga ko'zi tushsa, balki u gunohdan qaytadi. Ana shu uchun masjidlarni ko'rkam qilish bu yaxshi amal sanaladi. Shu bilan birga masjidlarning ko'rkam, mahobatli bo'lishi musulmonlarga haybat baxsh etadi. Musulmon jamiyatiga mahobat baxsh etadi. Bu ham Allohning ulug'lashga sarasiga kirgani uchun masjidlarni baland ko'tarish yaxshi amal sanaladi. Mana shunday xayrli ishga Alloh sizlarni hammamizni muvaffaq qilib turibdi ekan. Parvardigor olam bu xizmatlarni o'zi qabul aylasin va bu masjidni to qiyomatgacha mana shunday elga mana shunday yaxshi bir ibodat maskani bo'lish bilan birga ilm ma'rifat maskani bo'lib xizmat qilishni o'zi nasib aylasin. Masjidlar hamisha ilm ma'rifat taratuvchi maskan bo'lgan. Hozir ba'zi bir kishilar chiqqan ba'zi bir ahli ilm domlalarini malomat qilishni boshlaydi. O'zchasiga aqllilik qiladi, masjidga etib olma deydi. Jumaga bormaydi, azonga boraman. Maqtanadi ham, yozishyapti. Men azonga boraman. O'shlar azondan keyin namozni o'qib bilan oldiga tek qaramasdan yana qochib ketishadi. Bu Alloh asrasin, juda yomon holat. Rasul akram alayhissalom aytganlar, masjid shundayki mu'min unda balig'ini singari yaydaydi. Masjidda munofiq tura olmaydi deganlar. Munofiq masjidda uzoq tura olmaydi. Uni yuragi siqilib ketadi. U o'zi namoz o'qishga aran kirgan. O'qsa-yu qutursa qochsa. Lekin mu'min esa masjidda xuddi suvdagi baliqqa o'xshaydi.
Munofiq esa masjidda xuddi qafasdagi qushga o'xshaydi deganlar. Shuning uchun masjidga kirish chiqishda odobida mana shunga e'tibor berish kerak. Masjidga kirayotganda sokin kirib, shavq bilan kirish kerak. Chiqayotganda sokin chiqish kerak. Gupur-gupur-gupur qilib masjiddan xuddi haliga qochayotganga o'xshab chiqmaslik kerak. Ish nihoyatda zarur. Tezroq turish kerak, o'tirishga imkoniyati yo'q. Favqulodda holat. Mayli. Ruxsat. Farz namozdan keyin sunnat namozini ado etdingiz, mayli. Gohida shunaqa holat bo'lishi mumkin. Lekin shunda ham chiqayotganda sokin chiqish kerak. Xuddi go'yoki masjiddan ajragisi kelmayotgandek chiqish kerak. Chunki Alloh uchun eng mahbub joydan chiqib ketyapti u. Yer yuzidagi Alloh eng aziz qilgan makondan chiqyapti. Bu joydan chiqayotganda inson kosh yedi shu joyda yana bahramand bo'lsamidi degan o'y bilan chiqish kerak. Agar aksincha holat bo'lsa, unda istig'forni ko'paytirish kerak, unda zikrni ko'paytirish kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga masjid odoblariga ham amal qilishni o'z nasib aylasin. Va bu masjidda xizmat qilayotgan ustozlarimiz, domlalarimiz, barcha azizlarimizni Alloh o'zi qilayotgan xizmatlarini, mukofotini dunyoda ham oxiratda ham ko'paytirib bersin. Subhanakallohumma bihamdika la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk.